Assalomu alaykum obunachilar. Kech bo'lishina qaramasdan Urganch Raycenter bozorini 111 magazinga keldik. Ya'ni Urgaz 111 magazin bo'ladi. Nov yangiliklarni qilib turib obunachilar, o'zini narxida, ya'ni zavod narxidan ham arzon narxlarda gilamlarni qo'yib berdik dedilar. Ko'ramiz obunachilar, qaysi gilamlarni narxini necha so'mdan qo'yib beribdilar. Sizlar bilan birgalikda donishamiz obunachilar. Va albatta qachongacha amal qiladi, qaysi gilamlari yangi, yangi modalar ham keldi dedilar. Shular haqida ma'lumot berib o'tamiz. Avvalambor assalomu alaykum Xorazm E'lonlar kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan birgalikda Raycenter bozorini ko'na bozor bo'ladi. Bu yerda ko'pchilik biladi. Bu yon tomonimiz Toshkent стенка, gun chiqar darvozasidan shuni ingalashingiz bilan chap qo'llaringizda 111 Urgaz gilamlarida banner chiqarib qo'yadilar. Xudo xohlasa shu yerda joylashgan gilamlarning narxlarini tanishtirib o'tamiz. Videoga bir laykni bosib, kommentariyani zo'r yozib turing. Sizlar uchun sovg'a olib berishga harakat qilaman. Qani ketdik obunachilar. Assalomu alaykum, Javod aka. Alaykum yana bir marta. Kech yaptılar da. Obunachilarga kech bo'lsa ham keldik, lekin zavod narxida deb kirgizdim obunachilar. Zavod narxidan ham arzon bo'ladi Og'abek. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, salomatchilik bo'ladi bir qator. Xudo xohlasa eldimiz yangi yil sizlar uchun kech bo'lsa ham yana soat 9 ga уже yaqinlashyaptir. Уже kech bo'lsa ham aksiyani zo'rini aytyaptirmiz. Og'abek, sen uchun обязательно sen kanalingga tushirmasak bo'lmaydi. Yangi yil aksiyasini bilasan, уже yangi yil yaqinlashgandan keyin hamma уже xarajat o'tib ketadi 20sidan keyin. Shuning uchun eldiroq g'olilarni do'shab, zo'rlarni do'shashlaringiz uchun yangilik etdik. Samarqandda, boshqa viloyatlarda уже boshlab berdilar aksiyalarni. Ularniki aksiyalari nechik bo'ladi? Ularda birni olsang birini qo'shib beraman, u nivajlar yo'q. Haqiqiy o'z narxi bo'ladi. Ularda aytib beradi. Bizlar ham shuncha o'zlarimiz Xorazmda haqiqiy o'z narxida bo'ladi bu. Nechun desa baholarni bilasan-ku. O'z narxini hozir aytganimdan keyin вообще ishonmaysan. O'zi накладной lari bor, gen накладной lari. Shularni girib, hamma o'zlarini ko'rib, baholarni bir qator hisoblab beramiz. Hayron qoldirgan narxlarmi? Вообще Og'abek, o'zing ham masalan olgan g'olilaring ham bilasan, boshqasini ham bilasan, bu narxlar umuman boshqacha bo'ladi. Hurmatli obunachilar, diqqat bilan ko'ringlar, xudo xohlasa orqaga o'rnashib ko'ringlar bizning videolar. Bizanki aniq lo'nda hamma tushuntirib beriladigan bo'ladi. Xudo xohlasa. G'olilarni qara Og'abek. Avvalgi narxini ham bilasan, hozirgi narxlarni ham bilasan. Hammasini hozir men senga yana bir qator bir chetdan tushuntirib hisoblab beraveraman. Obunachilar ham biladi. Ava. Qara yana. Masalan, shu g'olilarimiz 60-65 ming so'm sotilgan g'olilar. Yana. Masalan, shu narsani 3 metra 4,5 metr degan g'oli, 3 metra 4,5. Buni metraj рисунка li g'olisi ham bor, metraj рисунка si ham bor. Bu метражный. Ava. Aha. Bu 65 ming so'm, o'ldim desa 60 ming so'mdan berilib turibdi. Hozir buni gen bahosi, o'zini gen bahosi 39 ming so'mdan. Hop. Shunda aytamizdan to'g'ri baholarni girib boramiz. Qarang endi. 3 ko'paytiramiz 4,5. 39 ming deysiz. Evet 4,5 ko'paytiramiz 39 ming so'm. 526 ming so'm pul bo'ladi. Bir dona gilammi? Ava, hali bu sen hayratlantiradigan bu narsa emas u. Hali endi eldingda chiqadi. U Lauren degan g'olilarni taniysan, hammasini Klimberlarni taniysan, Zillilarni taniysan, bu yana endi boshqacha bo'ladi. Endi 39 emas lekin. Endi kollektivlar to'g'risi xafa bo'lmanglar, lekin shunga nemiz? Biza xalq tarafli, nachun desa xalq biza nemizku, поддержка etadigan Yetib xalq. berib bersangiz bo'ladi, Jalol aka. Og'abek, menda bilasan, shu. menda выбор ko'p, качество ham ko'p, ranglar ham. Masalan, 10 dona g'oli bilan aytamiz biz aksiyani. Bo'ldi. Aksiyani haqiqiy aksiya. Bu Turkmen печать ni kutib tur, o'tgan safar 99 dan qo'yvadik. Hozirgi narxini ko'rasan. Durib shu Turkmen печать ni ko'rsatib bering shuni. Qani? Yana. Turkmen печать. Ava. Sen hayron qolasan. 99 ming so'mdan qo'yibdi-da. Ava. Чистый shu narsa 65 ming so'mdan. Necha? O'zini bahosi 65 ming so'm. O'zini bahosidan ham 1-2 so'm arzon aytib berib qo'y. 65 ming so'mdan. 65 ming so'm 1 kvadrat metri. Og'a, bundan размер bormi? Размер lariga qarang, orqangda yana metrajlar hammasi turibdi. 81, 120, 1,5 bizada avvalgindek 99 degan narx yo'q endi. Hammasi xalq uchun gasillar. Xudo xolasa ertaga 4 dekabrda chiqadigan bo'lsa, 14 dekabrgacha amal etadi. 14 dan keyin уже hammasi xarajat o'tib ketadilar. Shungacha kelinglardan yurtdoshlar izzat xarid etinglar. Hali bu eshitamiz emas, Og'abek. Иранский, турецкий g'olilarning baholarini eshitsang ishonaver, boshqacha bo'lasan. Qani? Hozir sen Donidon g'olilarni yomon, Bu nechun desa доставка 40 kishidan chiqib отдельно. Доставка 40 tikish 5 million so'mdan o'tsa bo'ldi. Любой yerga aytib beraman. Nechun desa arzon qo'yib turibmiz-ku. Ava. Bu Lauren degan gilam, Lauren degan gilam bilasan, hammada bersa oxiri 100 ming so'm beradi. Bor 95 ming so'mdan bersin. 95 ming so'mdan. Lekin qara endi bizni narxga qara. Necha so'm? 3 ko'paytiramiz 5, 15 kvadratmi? Ava. Kvadratini men sana 75 ming so'mdan aytib beraman. Jalol aka, ertaga qarang. Aytib turibman-ku, benda o'chirib turgandan keyin 7 ming qoldi. Qara, yo'q, Bir 7 ming kina qoldi emas. ekan, San hozir xalqqa tushuntirishni bilmay turibman. O'zim ham aytsa. Любой g'olini, masalan, do'konimizda любой g'oli turgan bo'lsa, любой g'oli turgan bo'lsa, o'z narxida beraman. O'z Ustidan narxida. 1000 so'm puli kerakmaydi. Bir yil ishladik, xudoga shukur, hamma законный. Bir yil ishladik. Endi shu 10 kun xalq uchun ham xizmat etamizda. 15 dekabrgacha. 15 dekabrgacha xohlagan gilamini o'z narxida olsin. Ustidan 1000 so'm pul qo'yilmaydi. Lekin доставка 5 milliondan o'tsa aytib beraman. Nechun desa, уже baribir 1 million, 2 million ham yuguraversak odam ko'p bo'ladi, boshqa bo'ladi. Qara, getdi 75 ming so'mdan. Hali menda 100 ming so'mga g'olib borgani yo'q. Akka yay bunam. Bunam ko'r. Og'abek, vejlara qara, качество larini ko'r, ranglarini ko'r. Ketdik. Vej вообще dahshat bu narsalar. Ena. Bu ham shuna, Lavrendan gilam 75 ming so'm. Qaray, bu g'olaga qarasan. O'zlarimizni videoda 139 ming so'mdan qo'yadim shu g'olani. O'tgan videodan chizma qo'yaylik. 139 ming so'mdan. Ena. Qara. Чистый арабский Vegas deb yozilgan ipak ikki yondan ikki xil to'lanadi. Sen bu yandan kelading. Bu yandan kelib ko'rading bu narsani. Ena. Bu yandan kelib Ochiladi ko'r. ekan bu yandan. Saçaklı, kojalı, arabcha yozuv yozilgan, originali. Men uni подделка, подделка si emas. 130 140 ming so'm. Ko'p odamlar bormi 120 110 ham so'ranlar. Berilmaymiz. Gelsin hozir 90 ming so'mdan. 90 ming Og'abek, so'mdan o'zini ipak sifat. bahosidan ham arzon. İpek 90 sifat. ming so'm. İpek sifatini ham zo'ri, ishonaver. Качество sini ko'rib tursan. Bu Jalolbek aka, buni 3 ga 4 dan tashqari, masalan, 3 ga 5 dan tashqari 6, masalan, 6 ga 4, 7 ga 4, 7 3 bormi? 9gacha bor размер. Eng kattasi 5 ga 7, 4 ga 7, 4 ga 9gacha bor. 3,5, 3, 2,5 любой размер lari bor. G'oli уже ko'rib tursam, baho hali 100 mingga bormadi, lekin уже качество si zo'rlari bo'ldi. Yana ketdi yana. 140, 150 ming so'm sotilgan турецкий чистый firmani vajlari. Bu уже Samarqand, Pamarqand aytib turgani yo'q, ko'rib tursan. Yana. Ko'rib tursan, чистый турецкий lar. Alaniya deymi? Ava, качество si, yine kalınlıkını ham ko'rsatib ber. Yine kalınlıkları ham законный. Yumşaq. 140 ming so'm, 130 ming so'mdan bor, o'zlari klientlar o'zlari so'rab oladi. Sen obunachilaring uchun 99 ming so'mdan. O'zini bahosidan ham yana 5 ming arzon ayting dedim, 105 chiqib turadi. 5-ini ishlatadi deb Og'abek qaytaradi dedim. 99 ming so'mdan. Bu endi bu shart partlar yo'qmi? Shart part hech narsa yo'q. Вообще like, kommentariya bosadilar, yozadilar, keladilar. Odamlarına, qarindoshlarına yuborsin, kurozim buni demasin, qarindoshlarına ham yuborsinlar. Hamma foydalanib qolsin. 99 ming so'mdan размер lari bor. Любой размер i bor. Qalınlıqını o'zing tushuntir. Men kuru aytdi demasinlar. Donido vajlarini ko'rsatib turibman. Ondan mayli Og'abek. Uni vajlari ko'p. Yana navg'ala keldi. Prada yay berishini ekan. Prada. Pradani hamma doniydi buni. Qani? Buni Ketdi. katta-katta magazinlarda bir de pazarda 140-150 satarlar. Katta-katta magazinlarda 139 ming so'mdan turibdi. Menda 120 ming so'm. 120. 120 ming so'm, 10 ming so'm, 15 ming so'm zavod bahosidan ham arzon sotib turibman. 120 ming so'm. 120 ming so'm чистый Prada originali ina. Yana размер ham bor. Ko'ra, размер lar ham mo'ji bor. Endi ko'pchilik hozir narxini eshitadidan, ay, ostotga o'xshaydi, bir dona ikki dona. Yo'q, bizada aytib turibman-ku, bir g'olini deganim yo'q. Masalan, ina ishi shaggini ina. O'tgan safar necha so'mdan chiqarib edik? 100 165 ming so'mdan qo'yadim. Qayt скидка qo'yganda. Hozir 99 ming so'm. Shaggimi? O'zini puli. Shaggi. Yo'q, Ina voy. qara, yaypan beraveraman, zayli Shaggilar. o'rtada. Ketib qolaveradi ina. Og'a, Ina. shaggini aytibmiz-tag'i. O'sa Vorslan ham orasida zayli qo'yib beraverik deb turibman. Qani ketdi. Ina qara, veja qara. Buni Vorsi 5 santiligi originali. Originali 99 ming so'mdan qo'yib beraman. Ichki размер lari Ishini bormi? цвет lari bor. Ishini размер lari bor. Ispaniya Lekin xonalari ishini bormi? цвет lari, синий цвет i bor, ishini салатовый цвет i bor. 99 ming so'mdan keladilardan olib ketaveradilar. Zavodida yo'q-ku, og'a. Narxi. Zavodida yo'q, aytib turibman-ku, xolon vajini kelsinlardan zavod narxidan ham arzon aytib olib ketaveradilar. Bo'ldi. Qara, hozir yana bir yerdan ko'rsatib beraman sana. eBayda yana turgan g'olalarni bilasan. Yine shu g'olalarni bilasan, yine hammasi garantiyasi bilan, nasi bilan kelgan g'olalar. Kvadratini o'tgan safar 240, 220 ming so'mdan chiqargan g'olalarimiz ham. Isli. Ava, islilar ham. Bular ham hammasini o'z narxida qo'yib beraman. Xo'p. Bergisini birinchisini 150 ming so'mdan qo'yib beraman. O'zini narxi, kelgan narxidan ham 5-6 so'm arzon. Ish qilibda. Menda ish qilib 200 ming so'm boradigan narx bo'lmaydi. Bo'lmaydi, ha? Bo'lmaydi, nechun desa o'zini narxidan. 50 so'mlik bo'lsa, shu masalan yana 65 ming so'm, 65 ming so'mdan. Imda palaslar bor yana, yevro palaslar yana. Hamma 65 yaxshi ming ko'radi. so'mdan. Yana. Necha so'm? Bular 45 ming so'm. 45 ming so'mdan 45 yevro ming so'm. palas. O'zini bahosidan ham arzon da. O'zini bahosi 47-48 chiqadi. Yevro palas. Quloqlarini olib tashladim. Hisob kitobga to'g'ri aytib 45 ming so'mdan. U ya Ya neler ham chiqib turibdi, Og'abek, bizlara ko'p odam keladidan sizlar deydi, eshik deydi, bo'lib berar istayman. Yo'q, bo'lib berar qimmatroq chiqadi desa, ha hamma deydi, o'zini narxini bo'lib turibdi-ku deydi. O'zini narxini bilmaydi obunachilar. Bu narsa 2 million bo'lsa, siz ne olacak bo'lsangiz, halol narsa olacak bo'lsangiz, 2 millionlik gilam 4 million bo'ladi. Просто bizlar shuni tushuntirib bersak, bizlar negativ tushunadilar. Ey sizlar ne o'lmaysizlar. Hech kim ber o'lmaydi uni. To'g'risini aytgan yaxshi, Og'abek. Agar buni nasiya beradigan bo'lsa, hamma bozor nasiya berar edi uni. To'g'risidan buning bahoda, lekin arzon bahoda hech kim nasiya bera olmaydi. Bu nasiyani обязательно aylanib ko'rib olishni maslahat beraman, agar nasiya olacak odam bo'lsa. Boshqa yerda masalan shu 150 lik g'olimi nasiya borib ham 150 dan tutsin. 300 dan olmasin bu narsani. Unda nasiyasi qolami, to'g'rimi? Esa o'zlarimiz nelarga qaytamiz? Jalolbek aka, uni buni qo'ying. Razmer bormi? Biz narxini tushirib yotibmiz. Razmerlarni ikkinchi etajda, bular ululari ikkinchi etajda turibdi, ko'rsatib o'tamiz. Hozir qara, bularni o'rab berading. 15 числа cha yetib bilmasangiz shtraf bo'lasiz lekin. Xudo xohlasa 15-dan keyin ham kelaversinlar. Qo'ldan kelincha arzon etib beraman endi. Bizlar ham to'g'risi aytib turibman-ku, foydalarimizni chiqarib oldik. Boshqa etdik, endi bu yonini arzon narx yetadi. Ustindagilarni hammada 165, 170 ming so'm tutib o'tirdilar. 110 ming so'mdan. Buni bilasan 65 ming so'm. Bu shaggilarni bilasan 170, 180 sotilgan. 120 ming so'm. Bu varianti, kalın varianti 120 ming so'm. Bularga qarang, bular 140, 150 sotilganlar 99 ming so'mdan. 99 ming so'm. Ava. Bu qizil ham 99 ming so'm yana. Hamma o'zini ipak sifatini o'rtacharoq variantidan, dim qalin ko'rpacha deb o'ylamang, o'rtachasi, lekin ipak gilamni o'zi вообще качество si zo'r. Ziyod olaradi-da. Endi aytib turibman-ku, o'zini bahosidan ham arzon etib. Endi qara, endi nima deydi? Kinomizni ikkinchi seriyasına geldik dedik-ku. G'olini haqiqiy dim qalinglarini o'tamiz. Dim qalinglarini. Ana. G'olini o'zi sen donidorlarini o'tamiz yana. Qalinglar qani? Bularni halol nasiyada 300 mingdan, 280 mingdan sotib o'tiribdilar. Gel ayna etiketkasini ko'rsating birinchi. Bundan doniydilar obunachilar. Ishi Orzu deb qo'yadi, Zilli, endi QR kodi bor. Bularni har xil firmalari bor, adlari. Lekin shu holi shu. Buni biri 180 sotadi, biri 200 sotadi, biri 250 sotadi. Biri insoflisi 160 sotadi. Bizada zavod bahosidan ham arzon bo'lgandan keyin 135 ming so'mdan. Obunachilar faqat ulgurib qolinglar. Har yerdan ham masalan buning narxda endi talab etmanglar deyman-na. Aytib turibman-ku. O'zlarimizda nomerlarimizni qoldiramiz. O'zim ham xudo xohlasa shu yerda o'tiraman. 15-gacha shu yerda bo'lamiz. Ishi Zilli g'oliyina 135 ming so'm. Zavodning o'zida ham yo'q uning g'olilar. Samarqandda ham aksiya turibdi, lekin shu narxni o'zidan ham yo'q buning narxda. Bu faqat bularning har xilisi bor. Yangi yil munosabati bilan bu. Ava, shu masalan Arianani o'sha yangi yilda dakib bersak, xarajatini nasini yetmay qolishi mumkin. Shuncha sal eldiroq hamma hozir remontini bitirib, nati. Necha so'mdan deysan? 135 ming so'mdan. Hali men sana ishonaver, yaymadim hali qimmat 160, 170 lik g'olli. Hali yayamizmi, buni yayamizmi bilinmaydi. Yaying, yayib toshang, yo'q, yaying. Zavod baho. Yaying. Hammasini. Og'abek, qimmat g'olini yayaman, lekin arzon narxda beraman. U qimmat g'olini deb tekshiramiz. Qani qizil ketdi. Eranskiy. Bir chetkalarini ko'rsatamiz. O'zim ham 170, 165 hazat sotaman. Nechun desa, shunga stoyishli g'oli, hamma vaji zakonniy. Bundan 135 ming so'm aytib beraman. Bir kvadrati 135 ming. Eranskiy ko'rjali, kачествоsi zo'r, metraj hamma o'zlari bor. Endi hamma o'zine kerakli kvadratini bemalol ko'paytirib olishlaringiz mumkin. Ava, eng arzon narxlarini zavod. Masalan, hozir men birni qo'shib beraman desam, buni kamida hozir ishi 1,5 millionga tushib turgan bo'lsa, shuni qo'shib bersam 2,5 million deb aytish kerak. Nog'aga tuxum boya sotib, shu haqiqiy g'olini o'zini narxini hamma byudjetini, pulini yetadigan etib olsinlar. Hisob kitob etib, boshqa etib beraman. To'g'risini. Keyin yana nasini aytaman. Mini g'olilar ham keldi. Bu ham turetskiy firmaniki, zakonniy. Buni narxlari ham o'zing bilasan 139, 140 ming edi. Bunam bor sen uchun 99 ming so'mdan. 99 dan. Hali bormi? 135 da o'tmadik o'xshaydi, lekin qalin o'zidan ham yayib turibmiz. 150 bormadik. 150 ham bormadik, hali 135 dan o'tmadik. Lekin zo'r vazlarni yayib turibmiz, kачестволарni. Endi 220 ming so'mdan sotilgan turkalarga o'taverik. Qani? 220, 230 ming so'm. 200 o'tinmanda qo'y sizlarga. Yo'q, hey, sen narxini. G'olini o'zing ko'r, men yana 5 minut dam olib turaman. G'olini tushuntirib ber. Kачествосini, saçaklarını. Ochiq ko'radan. Opa. Qara. Originalini nedan biladilar? Saçakı ikki o'rim bo'ladi originali. Shunday ikki o'rim bo'lishi kerak. Kojasida Asia Carpet yozilgan bo'lishi kerak originalida. Hozir buni подделка sini ham ko'rsataman. Buni originali 220 ming, подделка si 160 ming so'm bo'ladi. Lekin men bu originalini подделка sini bahosidan ham arzon aytib, 155 ming so'm aytib beraman. 155 dan Bu original. faqat 15 dekabrgacha bo'ladi. Bizlar ham просто aytchakim, foydasiz sotchakmiz, foydasiz. Shuning uchun kelsinlar, muomala etib, boshqa etib, yozib, chizib, uyini rasmlarni tushirtkazinglar. Biza shu aytilgan bahoda beramiz. Ko'p odam aytibdi, eBayda zo'rlarni qo'yadidan, eBaydan arzoni ne debdi. Qarang, masalan, shuda ina eng xush ro'yi videoni o'zida ham ishi bo'lsa kerak, to'g'rimi? Aha. Ina, Ochiq ham qo'shiray. Ina. Endi просто. Qara. Yoyib beraylik, Bekzod. Qon. Ina. Ochiq ham qo'shiray. Endi singlisi ko'proq yera tushadi. Yo'q, aytsakim, bedakilarni bermaydilar deb ko'p odam kommentariyasini yozibdi. Bizada unday emas. Xohlaganini ishini tutsin. Xohlasam buni tutsin, xohlasam buni tutsin. G'alo qara. 245 ming so'mdan zavod o'zini do'konlarida turibdi, filiallarini do'konlarida turibdi. 240, 220, bor 200 dan berarlar kvadratini da. Kvadratini. Menda 145 ming so'mdan. 145 ming Ina so'm. ikki sheriki bilan turibdi. Ya bir Qo'rjani dona sachaqli, sifatli. Bir dona qayt ketgani yo'q, boshqa aytgani yo'q. Ina ko'rib tursan. Ikki dona ketganmi? Yo'q, g'oli ko'p. Izi bormi? Izi Jalol ko'p. aka. Qara, ina sen aytib turibman. Hozir bir dona qayt ketganda birsini ko'rsatsam aytadi. Ina sheriki turibdi. Ikkinchi etajda hozir yana sheriki Masalan, bor. Jalol aka, obunachilarimni hammasini ko'zib turibmizmi? Bu 1000, 2000 odam yoqadi. Kelgan vaqtda yetib berib bilasizmi? 2000, 3000 odam keladigan bo'lsa, razmeri har xil qo'yar ekanmi? Ava. Razmerine qarab oladilar. Masalan, 3'e 5 bir olar, bir 4'e 5 olar. Hammasidan 2 dona, 3 donadan keyin bo'lar ekan razmerlar. Shuning uchun eldirroq Ha, bular shoshilib tugatishi. kelsinlar. Ava, bular shoshilib Yilni oxirini tugatishi. Shoshilib kelsinlar. Endi bor vajlar bor, shoshilib kelsalar, просто eldindan yaxshilarini, zo'rlarini, sifatlilarini Bunda oladilar. aniq shoshiladigan yeri obunachilar. Endi 1,5 chiqming qolsa, xafa bo'lmasin. Oldindan aytib qo'ygan yaxshi. Endi buning rangi chiqmasa, men bergan taklif etaman, qarang ina. Masalan, bundan chiqmasa bu, lekin качество si bir xil-ku. Masalan, ba'zi 145 deb buni 150 dan man 5000 so'm shu 145 mi 145 beraman. Mana Qaysisi? Bulanki 145 ming so'm bular ham. Buni qarang, bunda zo'ri bor, komfort degani bor, 250 ming so'm sotilgan. Bular 165 ming so'm. 165. Keladi накладной bor, telefonimda o'zine ko'rsataman, necha so'm bo'ladigan bo'lsa, shuni o'zini ko'paytirib olaveradi. Ustuna biza 1000 so'm qo'shamiz, 5-6 bola olamiz beri, ko'p yoyib ko'rsatish uchun 5-6 bolani o'zi hammasini tushuntirib netib beradi. Bu faqat sening kanaling uchun, boshqa kanallarga chiqarman. Bilasan o'zing, Xorazm e'lonlari честный kanal bo'lgani uchun shu chiqarib obunachilaringga ko'rsatamiz. Salomat bo'ling. Endi zo'rlaridan Bir narsa ketdi. aytaver. Ishvash qaytib ketdi. Ama Bular- ko'zim ishvashdan qo'shiroq ko'rindi. Kirgandan o'zi. Bularniki- Hozir buni 200 deysiz, to'g'rimi? Yo'q, bular 200-210 ming so'm sotilgan-ku. Hermes g'olisini ham yeyib beraman hozir sen uchun. Bu narsani ko'p odamlar olaman deb pulingdan bo'lgan odamlar bor. Kelaversinlar, 60 ming so'm arzonini beraman. 140 ming so'm aytib beraman. Qo'y. 140 ming so'm. Original, чистый originalini shu chetida yaldiroki bo'ladi, bilsinlar, bizatinni chetida yaldiroki borini 140 ming so'm. Ketadi. Biza rozi foyda kerakmidi, Og'abek? G'oli xarid etib, fazzatib, issiqqinada yangi yilda bizani hayratib o'tirsinlar. Ha, обязательно gen odamga joynamoz бесплатный подарка sini beraman. Agar yana 10 million so'mdan o'tadigan bo'lsa, bir uchakkilikini ham mendan hadya etib beraman. Bu narxlardan tashqari. Bu narxlar shu narx bo'laversin. Zalik u pul ko'ngil uchun. 3-2 mendan yesa kelsin. Joynamoz lekin 2 millionlik alan, 1 millionlik alan farqi yo'q. Joynamozini shunday beraman. Tekin ichida. Ava, u tekin, uni pulini so'rab o'tirma. Gap Lekin yo'q. 10 milliondan обязательно o'tadigan bo'lsa, 3-2lik. Xudo xolasa 3-2lik bir xonasini подарка etib beraman. Og'ayim bu novi o'tdan yonib turgan. Bularmi qizillar? Ha. Bular ham качество lar вообще dahshat. No, Bular ham 250-260 ming so'm sotilgan gilamlar. Bu- Ya bular Men tovar bozorda nushtus. ko'rmadim bu gilamni. Bular bilasan-ku, biza иранский g'olilarni ko'p akkalamiz o'zlarimiz. Bering shuni azor aka. Farqi yo'q, aytib turman-ku. Bular ham o'zini gam bahosi 155 mingdan ga, 155 mingdan beraman. Yana 155 ming so'mdan ikkisi. Normal ekan. Oyondan, hop, качество sina qara o'zlar. Lekin Вообще normal dahshat ekan, narsa. lekin 155 lekin. Menda hozir san yana 150, yo'q, uzr. Necha tushirdik? 140 tushirdikmi? Qaysisini? Qara, bunda подделка si turibdi. Shuncha yonina qo'yaman men. Originali bilan подделка sini bilish uchun. Bunda yana подделка si deb aytiladi bu. Подделка sini men 99 mingdan qo'ydim sana. Original 220-210 ming so'mlikini 140 ming so'mga qo'ydim. Razmer bormi? Razmerlari ikkisidan ham bor. Bundan olaman desa, bundan beraman, originalini olaman desa 140 ming. Lekin hammaga taklif etaman, 140 dan originalini olganing yaxshi. Yaxshi, Desa bu uzoq vaqtga ketadi. Ishlatib, narsa hamma o'zi yaxshi bo'ladi. Shunda hozir sana yana aksiyasida yana zo'rlarni ko'rsatib beraman. Qani? Komfort gilamlarni bilasan. O'tgan safar 280 ming so'mdan aksiyada qo'yadik. Kvadrati 280 ming obunachilar, o'ta qimmat gilamlarda. Hozir ko'rsatib beramiz. O'shadan tashlab ber. Bu g'olini hamma doniydi. Yayganni o'zi biladilar. Kvadrati 280 edi. 280 ming so'm, eng oxiri 260 ming so'm berilgan g'oli. 260 ming so'm berilgan. Sen zichlik bilan bir ko'rsatib beradik. Вообще zich g'oli bo'ladi. Narxlari ham вообще dahshat. Qara, Og'abek, 185, 186 mingdan tushib turadi. Yo'q, uning baho kerakmidi? 165 ming so'mdan. Hozir avvalgining ne yo'q, ya 3 million edi, olaolmayman deb. Hozir ishi turishingdan 2 million so'm ham tushmaydi. 2 million Hisoblab so'm. ko'raver, 2 million so'm. Hali men shu yerda yaygan g'olilarim 3 millionga bormadi. Lekin 3 4, 3 5 bular bilsinlar obunachilar. Razmer katta esa ulayadi. Lekin shu yerda hozir razmer yayganlarim 2 milliona bormaydi to'g'risi. Razmer e'tibor bilan gapirsa 3 5, 3 7 emas, 3 5. Masalan, hozir kimadir 3 4, kimadir 3 7. Ma 10 millionmi, 8 millionmi, 5 million bilan kelsam 3-4 g'olili bo'lib ketadi. To'g'risidan arzon bo'ladi. Belki originalini ham yayib ber, shuni obunachilarga shuni tushuntirib beraylik. Aveda açıkı bor. Açıkını hozir yayib beramiz. Emasda bizangi do'kon qo'yna. Shuni tushuntirib netib bersa, ertang bir kun ham keladi yoningga. Ina bu originali bu. Bu original. Originali chetini kojalar ham 5lik bo'ladi, guli ham arkasini o'tgan bo'ladi ina. Bu ham 200-210 ming so'm sotilgan. Hozir 140 ming so'mdan xudo xolasa kelishtirib qo'yib beramiz. 140 mingdan shuni 3 7'si bormi? Razmer 3.7, 3.8 gacha keladi buniki. Dim yomon ekan, 3 Hozir sana bir g'oli ko'rsataman, чисто neoklassika. Arg'olini yayib berading tozaganni. Ko'rinishi demokrat ekan. Bu vaja qara. Hozir odamlar уже arg'inni vajlardan do'ydim deganlar uchun bu g'olini ko'r. Qani? Dim boshqacha vaj. Tovar ham чисто paxta. Bu Otachentomi? Ina, bu g'olini Bu? ko'rading, ushlab ko'rading ina. Ina, tovarına qara. İberleri bo'rtib chiqib turibdi. Bu o'rtalarini tovarni ushlading. Boshqacha ekan. Вообще zo'r narsa. Beri boshqa tovar, beri boshqa tovar. Bizlar o'zlarimiz ham döşəyan videolarimiz bor. 240-250 ming so'mdan sotilgan. Hozir 165 ming so'mdan qo'yib beraman sana. Hali lekin 165 ming so'mdan qimmat g'oli ko'rsatmadim. Shuning uchun hurmatli obunachilarimiz aytamiz, kelaveringlar. U boshqa ya nasiya, pasiya olarak qiziqib ko'rmanglar. Kelasizlar to'g'ri o'z narxida olasizlar. Ustuna bir so'm pul qo'ymayman. Masalan, shu g'oli yana 100 ming so'mmi, shu turishi 1 million 200 ming so'm tushadi. Masalan, bu 120 ming so'mmi, 1 million 600 ming so'm tushadi. Ustuna 1000 so'm pul kerakmaydi. Hazrat faydalaninglar, faydalanib qalinglar. Bu faqat sen obunachilaring uchun, senda birinchi. Hali Urganchda lekin hech kim etmaydi o ishni. Biz yana birinchi qo'yib. Yangi yilda xudo xohlasa zo'ri bo'ldi. Birini qo'shib berganlar, boshqa aytganlar, u aytganlar, ish qilib har xil vaj bo'lgan, lekin buning na bo'lmadi. Har kim o'zicha zo'r takliflarni bildirib turibdilar. Sizlardan arzimagan bir like va kommentariyani zo'r yozib turasiz obunachilar. Xudo xohlasa. Obunachilaring uchun hozir xudo xohlasa ikkinchi etaj ham chiqamizda, ikkinchi etajda ham zo'r vajlarimiz bor. Ish yerdan do'kon ham, ularni ham ko'rsatamiz. Odamlarning vaqtini olimizdan videomizni yakunlab qo'yamiz. Og'abek, bu yerni ham taxlali, bu yerdagi vajlarni ham aksiya tushirib beraylik. Masalan, yana obunachilarimiz aytamiz, yana metraj ko'p odam so'raydi. Hamma vaji bor, komplekt hali rulonida turibdi. Bu narsalar 140 ming so'm sotilgan. Kelsalar 90 ming so'mdan kvadratini taxlab beramiz. Srochni aytib ketamiz. Bu narsalar yana keladi, metraj bular ham komplekt. Komplektdan turibdi, xalosalar kesib bo'lib beramiz. Bu narsani 60 ming so'mdan beramiz. 60. 60 ming so'mdan. Ishi g'olalar yana hammasi aralash bu yerda 100 ming, 120 ming, 180 ming, 190 ming so'mliklari bor. Xalani 65 ming so'mdan. Xolani Xalag'ani 65 ming so'm. Ishini tutadi 65 ming so'mdan olib ketaveradi. Masalan, Masalan, ham 65. yine bunda kalınları turibdi. O'zing ham ushlab ko'ra. Bu Bunda qalin boyna kalını, bunda boyna o'zim saylab beraman kalınını. Bu yerda bor, ang shuda, to'ka shuda. Yo'q, bor razmerlari ham bor bularning ishini. 65 ming so'mdan taqib beraman. Ketdi, ha. eBay'dan yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 işin yarımınaça 130, 140 satılganlar 85 ming so'mdan aytib beraman. 85. 85 ming so'mdan. Bergilar yine 180, 160, 190 satılganlarınkini 130 ming so'mdan. 130 ming so'm. Bir kvadratı keladidan bemalol xarid etib ketar. eBay'dan yine hammasi 180lik iranskilar. Ishoracha 180lik iranskilar. Bularni xalonini 145 ming so'mdan aytib beraman. 43 dastavkani tushib oldi. 43 dastavka mo'ji içinde olib borib döşəb taxlab zo'tib beramiz. Razmer topib berarsiz. Xudo Razmerlarni ko'rib tursam yana paketinde har xil razmerlar turibdi. Hali bu yerda xalva ichandan bor paketlar. Biz bu yana svetini o'zir ko'pmiz. Yana ichandan ko'rsatib bersang, ular ham metraj, upakovka, bu yondan g'oli ko'p, hamma o'zlari bor. Bor ekan. Devorlardan ham bor. Yana o'zlari xulosa aytsinlardan kelaversinlar. O'zing yana nangni ayt. Ish vaqti, ish kuni nechak, Jalol aka? Xudo xohlasa, endi yangi yil oldi bo'lgandan keyin dushanba kuni ham ish beramiz. Kelaverasizlar, birinchi kun bozor kun hamma vaqt shudamiz. Soat nechadan necha? 15 ozongi soat 9 dan kechki 7 gacha shudamiz. Bundan tashqari, obunachilar, telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Tumandan keladigan obunachilarimiz uchun esa, xudo xohlasa, bemalol bog'lanib kelaverasizlar. Eng asosiy savol, endi bir kommentariy o'qib qo'yib bering. Bo'ldi esa pesa tushamiz-da, zo'ridan bir yaxshisidan bir yangi yil подарка si bo'lsin, bir законный omadli odam utib olsin. Buni kommentariya uchun pul to'lamaysizlar, ko'p odam не то tushunadi ekan, like payk bossangizlar pul sizlardan to'lanmaydi. Kommentariya o'z fikrlaringizni yozasizlar. Birovni maqtab yozinglar yo boshqa deymiz u. Xolon gapingizni yozaveringlar. Rost bo'lsa rost so'zlanglar, yolg'on bo'lsa yolg'on denglar. Ha. To'g'rimi shunday Danga. desa? Ava, u shusan подарка utsangiz utib ketaverasiz uni. Nasiba. Hech narsa yo'q ha. Biz pasa tushamizdan ko'rsatib o'tamiz. Esa hurmatli obunachilar, ina sizlar uchun bir dana g'oli bu подарка shunday kelasizlar 111 do'konning nomidan ham Og'abekning nomidan like kommentariya yozasizlar. Xudo xohlasa, bir dana 3-ikkilik подарка sizlar uchun bo'ladi. Buning uchun shart oddiy like kommentariya yozasizlar, qarindoshlaringizga bir 5-6sidan yuboringlar bo'ldi. Ko'p odamga yubormak kerakmidi, xudo xohlasa. Kelasizlardan ishi g'olini 15 dekabr kuni Og'abek Instagramida aniqlab berib ketadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, emlatamiz. Ava. Obunachilar, 15 dekabr kuni Jalol akamizni o'zlari eng kommentariyada ko'p yangilangan obunachimizni, ya'ni like kommentariyada ko'p yangilangan obunachimizni galadidan shunday beradi obunachilar. Ava. Skrinshot qilib qo'yadi 15 dekabr kuni. Bo'ldi, galadidan shunday do'g'ri olib ketaveradi ham. 3-ikkilik 15 подарка sini dekabr beradi. kuni obunachilar skrinshot qilib qo'yadilar, shu kommentariyada eng ko'p like yangilangan obunachimni shartlarni bajargan bo'lishlari kerak. Xudo xohlasa. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. 111 magazinda hammani kutib qolamiz.